Assalomu alaykum. Efirda Poytaxt informatsion dasturi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bunyodkorlik ishlarining borishi, zamonaviy loyihalar bilan tanishish maqsadida Toshkent shahridagi qator yangi obyektlarni ko'zdan kechirdi. Davlatimiz rahbari dastlab bojxona qo'mitasining bojxona rasmiylashtiruvi markazini borib ko'rdi. Bu yerda ma'lumotlarni qayta ishlash markazi, masofaviy elektron deklaratsiyalash posti, call markaz, targetlash va xavflarni boshqarish bo'limlari tashkil etilgan. Axborot tizimi xorijiy davlatlar, mamlakatimiz vazirlik va idoralari, tashqi iqtisodiy faoliyat vakillari, aviakompaniyalar ma'lumotlari bilan integratsiya qilingan. Ishni tashkil etishda tadbirkorlarning takliflari ham inobatga olingan. Ma'lumotlarni qayta ishlash markazi amaldagi zaxiraga nisbatan 10 barobar katta hajmli zamonaviy serverlar, kompyuter va boshqa zarur uskunalar bilan jihozlangan. Prezidentimiz tomonidan import tarkibining tahlili asosida mahalliy tadbirkorlarga taklif berish, bojxona hududida qayta ishlashni kengaytirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Poytaxtimizning Yashnobod tumanida ikkita yirik shifo maskani, milliy tibbiyot markazi hamda respublika ixtisoslashtirilgan otorinolaringologiya va bosh bo'yin kasalliklari ilmiy amaliy tibbiyot markazi bir majmuada tashkil etilmoqda. Davlatimiz rahbari bugun shuningdek ushbu markazlar faoliyatini yo'lga qo'yish borasidagi ishlarning borishi bilan tanishdi. Muassasani qurish, jihozlash va boshqarishda xorijning ilg'or tajribasiga tayanildi. Prezident shu yerda shifokorlar, soha mas'ullari bilan muloqot qildi. Mamlakatimiz mustaqilligining 32 yillik bayrami oldidan O'zbekistonda sportni rivojlantirish va keng ommalashtirish, yurtimizning xalqaro maydondagi shon-shuhratini yuksaltirishga qo'shgan hissasi uchun bir guruh sport sohasi vakillari, murabbiy va sportchilarni mukofotlash to'g'risida O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni ham qabul qilindi. Mukofotlanganlar orasida dzyudo bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi vakillari ham bor. Sportning yakkakurash turlari bo'yicha xalqaro musobaqalardan bayrog'imiz ko'tarilmoqda, madhiyamiz yangramoqda. Birgina dzyudo bo'yicha so'nggi 10 ta Gran-Pri musobaqalarining barchasida hamyurtlarimiz sovrindorlar safidan joy olishdi. Qatar davlatida o'tkazilgan jahon chempionatida yurtimiz sharafini munosib himoya qilgan sportchilar orasida Davlat Bobonov ham bor edi. Kurashchimizning erishgan yutuqlari e'tirof etilib, birinchi darajali sog'lom avlod uchun ordeni bilan mukofotlandi. Dzyudo sportiga kirib kelganimga 13 yil bo'lyapti. Yil boshidan beri 2 ta musobaqaga qatnashdim. Katta dubulg'a turniri va Masters turnirlari. Bularni o'sha 1 ta oltin, 1 ta bronza medali bilan tugatdim. Mustaqilligimizning 32 yilligi munosabati bilan prezidentimiz bir qator sportchilarni taqdirladilar, mukofotladilar. Bularning qatorida men ham o'sha sog'lom avlod uchun 1 darajali ordeni bilan taqdirlandim. Bundan to'g'risi juda ham xursandman. Bu meni o'sha hurmatli prezidentimizdan olayotgan 2 mukofotim hisoblanadi. Bu bizga nima beradi? O'sha kelgusidagi katta-katta qo'ygan maqsadlarimizda, Osiyo o'yinlari, jahon chempionatlarida yana ham o'sha yuqori natijalarni ko'rsatish uchun bir tirgak, motivatsiya vazifasini bajaradi. Bilasizmi, juda ham kuchli mas'uliyat yuklaydi, sababi o'sha xalqimiz, davlatimiz rahbari ishonib mukofot topshirgandan keyin bir barobar emas, 2 barobar mas'uliyatni his qilasiz. Sababi keyin shunaqa o'sha davlat rahbari ishonch bildirgandan keyin sizni shaxsan sportchini yutqizishga haqqi bo'lmaydi. Sportchilarimizning jahon arenalaridagi ko'rsatkichlari natijasida Toshkent shahri dzyudo markaziga aylandi. Shu kunlarda poytaxtimizda o'tkazilayotgan mashg'ulotlarda 15 ga yaqin davlat vakillari qatnashmoqda. Yaqinda qit'amizning nufuzli turniri Osiyo chempionati bo'lib o'tadi. Qahramonimizning rejalari esa ulkan. Davlat Bobonov navbatdagi musobaqada ham shohsupani ko'zlamoqda. Biz esa unga omad yor bo'lishini tilab qolamiz. Rustam Rustamov, Zoir Shavkatov, Poytaxt. Xabaringiz bor, davlatimiz rahbari raisligida maktablarda ta'lim sifatini oshirish, o'quvchi o'rnini ko'paytirish va o'qituvchilarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan ustuvor vazifalar yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Unda millatning tarbiyachilari va kelajagiga oid muhim hayotiy masalalar muhokama etilib, mutasaddilarga vazifalar belgilab berildi. Prezidentimiz aytganidek, o'qituvchining obro'si oshsa, maktabning obro'si oshadi, ilmning, ta'lim, tarbiyaning qadri ko'tariladi. Mazkur yig'ilishda ilgari surilgan tashabbuslar soha vakillari tomonidan katta qiziqish bilan kutib olindi. Kuni kecha prezidentimiz raisligida video selektor bo'lib o'tdi. Bu selektorda o'qituvchilarga vazifalar aniq qilib belgilab berildi.
Demek bugünkü gün o'qituvchilari endi biz o'zimizga qarashlarimizni o'zgartirishimiz kerak ekan. Bizning metodikalar, usullarimizni o'zgartirishimiz kerak ekan. Masalan, aytaylikki, mana maktablarni boshqarishda pedagoglarni boshqaradigan direktor, o'quv jarayonini boshqaradigan bu o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari. Mana ularga ham to'xtalib o'tildi. Mana bundan buyog'iga direktorlar maktabi tashkil etilgan. Ana shu direktorlar maktabida sertifikatsiya olgan, o'sha ularni zaxira kadrlarini tayyorlagan nomzodlardan direktorlar tayinlanishi haqida gap ketdi. Yoki o'quvchilari bo'yicha o'rinbosarlarga, masalan, direktorlarga agar sertifikatsiya olsa 50%, o'quvchilari bo'yicha direktor o'rinbosarlari agar sertifikatsiya olsa 30% oylik maoshiga ustama to'lanishi haqida ham to'xtalib o'tdilar. Bu degani, demak, bugungi kundagi vazifalarni amalga oshirishda mana shu maktabni yetaklab yuradigan direktor, ayniqsa o'quv jarayonini boshqaradigan, o'sha ta'lim sifatini negizini bilib uni amalga oshiradigan bu o'quvchilari bo'yicha direktor o'rinbosari ekanliklarini shundan ham bilsa bo'ladi. Shuning uchun ham bunga biz yurt boshimiz alohida e'tibor qaratdilar. Kuni kecha prezidentimiz taklif bildirdilar. Ya'ni o'qituvchi pedagoglarni ishga qabul qilish jarayonlari bu yildan boshlab tanlov asosida olib boriladigan bo'ldi. Ya'ni bu degani har yili maktablarimizga 8 mingdan ortiq o'qituvchi pedagog kadrlar ishga qabul qilinadi. Va shu jumladan yangi maktablar hisobiga yana shuncha ish o'rinlariga, ya'ni pedagoglarga ehtiyojlar tug'iladi. Buni inobatga olgan maqsadda shunday tanlov e'lon qilindiki, ilk bor ishga qabul qilingan pedagog bir yil davomida pedagog stajyor lavozimida ishlaydi va joriy yilning yakunida o'zining mahoratini ko'rsatgan holda mohir pedagog sertifikatini olishi shart hisoblanadi va shu asosda ishga qabul qilinadi. Mana shu berilgan taklif biz pedagoglarga yanada o'zimiz ustimizda ishlashimiz, yanada o'zimizni tajribamizni oshirishimiz, yana kengroq ko'lamda ish olib borishimiz uchun berilgan vazifa topshiriq deb hisoblasak bo'ladi buni. Ta'limga, xususan umumiy o'rta ta'lim tizimiga dars o'tishning ilg'or uslublarini joriy etish maqsadida ustozlar milliy forumi doirasida o'qituvchilar uchun seminar-treninglar tashkil etilmoqda. Sergeli tumanidagi 300-chi maktabda tashkil etilgan seminar xususida Shahnoza Samandarova xabar beradi. Dastlab seminarda kuni kecha prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida yangi o'quv yili arafasida maktab ta'limidagi masalalarni muhokama qilish va ustuvor vazifalarni belgilab olish yuzasidan o'tkazilgan videoselektor yig'ilishi va unda muhokama qilingan masalalar haqida so'z bordi. Ta'kidlandiki, yig'ilishda ilgari surilgan takliflar jamiyatda ta'lim tizimini yanada rivojlantirishga va o'qituvchining obro'yini oshirishga xizmat qiladi. Zamonaviy o'qituvchi ushbu kasb egalari bunday nomga munosib bo'lish uchun davr talabidan kelib chiqib, zamon bilan hamnafas, har tomonlama kerakli bo'lgan bilim va ko'nikmalar bilan qurollangan bo'lishi lozim. Chunki dars berish uchun xonaga kirgan har bir ustoz o'quvchini o'z darsiga jalb eta olishi, uni qiziqtira olishi juda muhim. Bo'lib o'tgan mazkur seminar yangi o'quv yili oldidan ushbu maktab o'qituvchilarining bilimini, ishlash samaradorligini oshirishga xizmat qildi. Amaliy mashg'ulot doirasida ustozlar 5 ta guruhga bo'lingan holda dars berish yonidagi muammo va kamchiliklarni bartaraf etish, ularga yechim topishga e'tibor qaratishdi. Ma'lumki, dars o'tilgandan keyin o'quvchilarga mavzuni mustahkamlash yuzasidan uy vazifalari beriladi. Lekin o'quvchiga uyga vazifa berish qanchalik zarur? Agar ular darsdan keyin berilgan topshiriqlarni o'qituvchi bilan birgalikda bajarsa, bu qanday samara beradi? Savolimizga javob shu tarzda bo'ldi. Maktab o'qituvchilari allaqachon bu uslubni amaliyotda qo'llagan va u yaxshi natija bergan. O'tgan o'quv yilida bizning maktabimizda o'sha uyga vazifalarni 6 sinfda maktabda o'qituvchi bilan birga bajarish mashg'ulotini tashkil qildik. Bunda o'quvchilarim bilan birga bajardik. Bunda asosan darsdan keyin o'quvchilar ovqatlanib dam oladi. Undan keyin o'tirib ketma-ket uyga vazifalarini bajaramiz. Ayrim paytda o'zimiz bajardik, bilmaganlarga ustozlar yordam berdi. Kompyuterxonaga kirib shug'ullanamiz yoki rasm, musiqa xonasiga kiramiz, toza havoda sayr qilamiz. Bu o'quvchining charchog'ini chiqarib, uyga vazifalarini yaxshi o'zlashtirishga juda ham yaxshi natija berdi. O'quvchining ruhiy tarbiyasida asosiy rol o'ynaydigan o'qituvchilar treningda olgan maslahat, yangi bilim va ko'nikmalarni yangi o'quv yilida o'z tajribalarida sinab ko'rishadi. Qanday yondashuvlarda o'qitish usullarini olib borsak, o'quvchilarimiz ko'proq samarali natija ko'rsatadigan darajada bilimlar oladi. Mana shularni bugungi o'quv trening mashg'ulotlarimizda o'rgandim, o'zimga katta motivatsiya oldim.
o'ylayman ki har birta mana shu bugungi trening ishtirokchilari bu borada xuddi menga o'xshab fikrlaydilar va 4-sentyabr kuni bilimlar kunida yo'q mana shu olgan yangiliklarini o'z dars jarayonlariga qo'llaydilar. Hozirda 300-chi maktabda 7000 ga yaqin o'quvchi tahsil olsa, ularga 200 dan ortiq pedagoglar bilim berishadi. Shubhasiz, bugun olgan bilimlar, darsni tashkil etishdagi yangicha yondashuvlar yangi o'quv yilidan amaliyotda qo'llab boriladi. Shahnoza Samandarova, Zoir Shavkatov, Poytaxt. Xalq deputatlari Toshkent shahri kengashining 88-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiya kun tartibiga jami 8 ta masala qo'yildi. Hozir shu haqda. Yig'ilishda dastlab turli soha mas'ullarining joriy yilning o'tgan davrida amalga oshirilgan ishlar bo'yicha hisobot eshitildi. Shundan so'ng boshqarma boshliqlari so'zga chiqib, sohalar kesimida amalga oshirilayotgan ishlar, xususan kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish, transport harakati xavfsizligi, kinematografiya va boshqa ko'plab yo'nalishlar bo'yicha to'xtalib o'tishdi. Jumladan, Toshkent shahar mahalliy budjetining 2023 yildagi ortirilgan mablag'lar hisobidan moddiy texnik bazani mustahkamlash uchun mablag' so'raldi. Misol uchun Toshkent shahar obodonlashtirish bosh boshqarmasi vakillari yaqinlashib kelayotgan yog'in sochinli kunlarda turli ko'ngilsizliklar kelib chiqishining oldini olish uchun maxsus texnikalar masalasini kun tartibiga qo'yishdi. Kau kanal promovichni maxsus texnika olish ilgari surilgan edi. Bu maxsus texnika hozirgi kunda Toshkent shahar obodonlashtirish bosh boshqarmasi tizimida, butun bizning tizimimizda 2 dona mavjud. Iqtidorni kamligini hamma biladi. Biz ham shu narsani uzoq muddat davomida e'tirozlar bilan chiqqanmiz. Ya'ni 6 ta olish ilgari suruvdi, lekin ikkitasini tasdiqlashdi. Moliya-iqtisodiy holatni ham hisobga olishdi. Bu o'z o'rnida nima deydi, o'rinli. Shuningdek, Tosh shahar Nur davlat unitar korxonasi, kadastr agentligining Toshkent shahar boshqarmasi, Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi vakillari hamda boshqa qator mutasaddilar ma'ruzalar qilishdi. Xususan, transport vazirligi mas'ullari tomonidan shahrimizdagi jamoat va shaxsiy transport vositalarining xavfsiz harakatini ta'minlash uchun kerak bo'ladigan mablag'larni kun tartibiga qo'yishdi. Toshkent shaharni mahalliy byudjetidan ortirilgan qismidan pul ajratish juda murakkab masala. Chunki hamma masalalar dorzab. Hamma joyga mablag' kerak. Qaysi joyga zarurroq bo'lgan bo'lsa, o'shani biz deputatlar o'ylab, ming o'ylab bir qarorga qabul qilishimizga to'g'ri kelyapti. Yana masala ko'ryapmiz. Ayollar daftari, yoshlar daftari, temir daftarlar bo'yicha hisobotlarni eshitdik. U ham juda kerak masalalar. Shahar miqyosida qanaqa ish olib borilyapti. Hozir agar har bitta mahallani oladigan bo'lsangiz, katta-katta ishlar amalga oshirilyapti. Shahar bo'yicha ham juda ko'p ishlar amalga oshirilyapti. O'shaning uchun men o'ylaymanki, bugungi sessiyamizdagi ko'rilgan masalalarning hammasi dorsab, hammasi o'zimizni shahrimizni rivojlantirishga, aholini hayotini yaxshilashga yo'naltirilgan. Ta'kidlash kerak, xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining 88-chi sessiyasida kun tartibiga qo'yilgan tashkiliy masalalar o'z yechimini topdi. Sardor Mirfuzalov, Mirsulton Aripov, Poytaxt. Dasturimiz davom etadi. O'zbekiston notarial palatasida tizim rivojiga hissa qo'shayotgan xodimlar va palata bilan yaqin hamkorlik qilib kelayotgan bir guruh ommaviy axborot vositalari vakillari notariat sohasiga qo'shgan hissasi uchun ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. 2020 yildan O'zbekiston notariat tizimi isloh qilinib, davlat notariat tizimi nodavlat tizimiga o'tkazildi va xususiy amaliyot bilan shug'ullanuvchi notariuslar shakllantirildi. Tizimda amalga oshirilayotgan islohotlar tufayli idoralarda uzoq navbat kutish, sansolarlik, qo'pol muomala kabi kamchiliklarga barham berildi. Tadbirda shular haqida so'z borar ekan, palata xalqaro hamkorlikni ham kengaytirib borayotgani va tizimga joriy etilayotgan ilg'or ish uslublari tufayli bugun mijozlarning
notariat tizimiga bo'lgan ishonchi mustahkamlanganini alohida ta'kidlashdi. Shundan so'ng notariat tizimi faoliyatini takomillashtirish va sohadagi yangiliklarni jamoatchilikka yetkazishda o'zining munosib hissasini qo'shayotgan bir guruh tizim xodimlari va ommaviy axborot vositalari vakillari notariat sohasiga qo'shgan hissasi uchun ko'krak nishoni bilan taqdirlanishdi. Sir emas, avvallari notarius deganda butun xalqimizning ko'z oldiga o'sha idorada o'tirib turli hujjatlarni talab qilib o'tiradigan mutaxassislar tushunalardi va buni orqasida juda ham ko'plab kelishmovchiliklar bo'lganligiga guvoh bo'lganmiz. Mana keyingi yillarda islohotlar natijasida bu sohada umuman tizimda juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Notarial xizmatlari ochiq va shaffof tarzda amalga oshirilmoqda va bularni xalqqa yetkazishda albatta ommaviy axborot vositalari xodimlarining ham roli juda katta bo'lyapti. O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 32 yilligi arafasida ham juda katta bir mana shu ishlar e'tirof etilyapti. Mustaqillik bayramimiz arafasida ushbu sohada faoliyat yuritayotgan bir guruh jurnalistlar e'tirof etildi. Va bu albatta shu soha bilan notarial palata bilan hamkorlikda ishlayotgan jurnalistlar uchun juda katta rag'bat hamda mas'uliyat deb o'ylayman. Notarial palata vakillari palata faoliyati doimo ochiq va shaffof ekani, ommaviy axborot vositalari bilan mustahkam aloqa o'rnatilgani esa bu shaffoflikni ta'minlashga hissa qo'shayotganini ma'lum qilishdi. Mohina Bonu Ashurova, Zoir Shavkatov, Poytaxt. Vatanimiz mustaqilligining 32 yilligi munosabati bilan jismoniy imkoniyati cheklangan va ijtimoiy himoyaga muhtoj oila farzandlari uchun O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi Markaziy Kengashi qoshidagi Mehrli qo'llar markazi tomonidan xayriya tadbiri o'tkazildi. Unda homiylar tomonidan bolalarga sovg'alar berildi va bayram dasturxoni yozildi. O'qish boylik manbai shiori ostida o'tgan xayrli tadbir qalbi kemtik bolajonlar ko'ngliga ko'tarinkilik, yuzlarga haqiqiy bayramona kulguni ulashdi. Uchrashuv avvalida bolajonlar uchun 20 turdan ortiq o'quv qurollari jamlanmasi topshirildi. Sevimli film va multfilm qahramonlari ishtirokida o'tgan uchrashuv va ajoyib kuy-qo'shiqlar esa bolalarga alohida xursandchilik baxsh etdi. Shundan so'ng ular o'qituvchi va ota-onalari ishtirokida tushlik dasturxoniga taklif etildi. Tadbirda jami 200 ga yaqin bolajonlar ishtirok etishdi. Men 11 yoshdaman, 35-chi maktabda o'qiyman. Qaysi tumanda? Mirzo Ulug'bek. Aha. Mana bugun bolajonlar uchun joy bayram tashkillashtirilyapti, sovg'alar berilyapti. Ko'rdingizmi sovg'alarni? Yoqdimi sizga? Yoqdi. Nimalar bor ekan ichida? Ichida har xil kastavarli, qalamli, naklekali, oq qog'ozli ishlar qilib berilgan. Demak, yangi o'quv yiliga kerakli hamma narsa bor ekan, a? Alova xoliga o'qirdim, sovg'alardan keyin yana yaxshi o'qiyman. Super qahramonlar bilan rasmga tushdik, o'ynadik. Bayram yoqdi, deymi? Ha, yoqdi. Mana bolalarning ko'ngli to'g'ridek ko'tarildi. Sovg'alarga, hammani shirindan shakar taomlarga xursand bo'lishdi. Xayriya tashkilotiga minnatdorchilik bildiraman. E'tibor bo'lib juda ham xursand bo'lishdi. Uchrashuvda ta'kidlandiki, bu kabi aksiyalar respublikamizning boshqa hududlarida ham o'tkazib boriladi va umumiy hisobda 500 nafar bolajonlar qamrab olinadi. Maqsad xayrli ishga bosh bo'lib, kelajak egalarini moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlashdir. Nargiz Yusupova, Ravshan Komilov, Poytaxt. Joriy yilning 6 oyi davomida baliq yetishtirish hajmi o'tgan yilga nisbatan 111.6%ga oshirilgan holda 46,5 ming tonnaga yetkazildi. Bu haqda O'zbek baliq sanoati uyushmasi tomonidan o'tkazilgan brifingda ma'lumot berildi. Bugungi kunda respublikamizda 5775 baliqchilik xo'jaliklari faoliyat yuritib kelayotgan bo'lsa, shundan 63 ming gektar sun'iy suv havza maydonlarida 5600 ta va 537 ming gektar tabiiy suv havzalarida 175 ta baliqchilik xo'jaliklari faoliyat yuritib kelmoqda. Mazkur xo'jaliklar tomonidan joriy yilning 6 oyi davomida 228 milliard so'mlik 88 ta baliqchilik loyihalari ishga tushirilib, yangitdan 950 ta ish o'rinlari yaratildi. Baliq zaxirasini shakllantirish, lichinka va chavoq yetishtirish hajmini oshirish maqsadida yangidan quvvati 390 million dona bo'lgan 7 ta inkubatsiya sexlari ishga tushirildi. Hamda quvvati 5 million dona bo'lgan 100 gektar reproduktor havzalar barpo etildi.
Shuningdek, mavjud suv havzalaridan samarali foydalanishni joriy qilish maqsadida 8000 gektardan ortiq maydonlarda intensivlashtirish ishlari amalga oshirildi. Xorazm viloyatida joylashgan tabiiy suv havzasida Bakra Aquatush MCG tomonidan 15 ta okean sadoga olib kelinib, hozirda unda sazan baliqlari yetishtirilib kelinmoqda. Shu bilan birga sohaning muhim yo'nalishlaridan biri bo'lgan aholi xonadonlarida intensiv usulda baliq yetishtirish ishlarini yanada kengaytirish, aholi bandligi va daromadini oshirish maqsadida respublika bo'yicha hozirgi kunda 3100 ta xonadonda intensiv usulda baliq yetishtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Shu bilan birga Navoiy viloyati Konimex tumanida joylashgan Konimex baliqchi mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan quvvati 5000 tonna bo'lgan oqsilga boy omuxta yem korxonasi ishga tushirildi. Poytaxtimizda shaxmat bo'yicha Toshkent yoz 2023 musobaqasi bo'lib o'tmoqda. Unda qayd etilayotgan natijalar haqida navbatdagi lavhamiz. Shaxmat akademiyasi mezbonligi ostida o'tayotgan Toshkent yoz 2023 turnirida jami 282 nafar shaxmatchi g'oliblik uchun bahs yuritmoqda. A hamda B guruhlarga bo'lingan holda o'tkazilayotgan bahslar ancha keskinligi bilan alohida ajralib turibdi. 9 turdan iborat bo'lgan bellashuvlarning 8-chi turi o'tkazildi. Unga ko'ra A guruhida 7,5 ochko to'plagan Akbarali Abduhakimov yetakchilik qilmoqda. Uchqun Umirov, Guldona Karimova, Davron Sharipov, Hadiyatulla Muhammedovlar hisobida 6,5 tadan ochko bor. B guruhida esa Akrom Yo'ldoshev, Sardor Salohiddinov, Islom Ziyadullayev 7 ochko bilan turnir jadvalida 1-chi, 2-chi va 3-chi pog'onalarni bo'lishib turishibdi. Bahouddin Halilovda 6,5 ochko bor. Shuni alohida ta'kidlash kerak, musobaqa g'oliblari terma jamoa safida xalqaro turnirlarda o'z imkoniyatlarini sinab ko'rishadi. Bizda hozircha shular, yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Yaxshi xabarlar doimo hamrohingiz bo'lsin, yana ko'rishguncha.